otquloq, jag'jaq, yalpiz, giran, beda, semizot mana shularni olib, immuniteti ko'payib, yana o'z ishlarini davom ettirib yurishdi. Endi asalari qaysi birini olmaydi? Asha momaqaymoqdan boshlab, demak, yalpizni guligacha oladi. Hammasini yig'ishtirib keladi-da, shuni taninglarga haydaymiz, kolxozcha qilib tushuntirgan. To'g'ri. Ashuni hisobiga qoningiz ichidan modda boyitiladi-da, qon suyulib, tromb ochilib, tomir kengayib, qon aylanish sistemasi yaxshilashib boradi. Yaxshilar. Me'yorga tushadi. Va alaykum assalom. Shuning uchun taklif qilamiz, kimlarda qanday xastalik bo'lishidan qat'iy nazar, kelsanglar, pulsinglarni ko'rib diagnoz qo'yamizda, keyin muolajaga qo'yamiz. Agar muolaja qo'yishlikka loyiq bo'lmasa, unda yana o'zi ko'rib holatiga qarab gaplashamiz. Albatta, hozir sanab o'tgan hamma kasalliklar, bemorliklar hammasi bitta. Bu tajribadan kelishib aytyapman. Men O'zbekiston bo'yicha birinchilardan boshlaganman. Birinchi boshlab Andijonlikman asli, Andijonda Paxtabotidanman. Hozir Andijonda ishxonam, asosiy ishxonam Andijonda. Andijonda katta markaziy klinika bor. Shu katta markaziy klinikani ro'parasida ikki etaj imorat bor, ana shu yerda ishlaymiz. Ammo nimada? Marg'ilonda filialdamiz. Marg'ilonda filialimiz bor. Bu yerda yotoqlarimiz ham bor. Uzoqdan kelganlar uchun kelmoqchi bo'lgan sharoitlar bor. Hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Kelib davolanishi mumkin. Kelishaveradi, bemalol, xudo xolasa. Qadrdonlar, sizlarga ham shunaqangi tabiiy yo'llar bilan davolanish kerak bo'ladi. Biz endi hozir ko'pchilik hozir ko'pchilik tabletkaga o'tirib qolganda hozir tabletka endi 1 oy 20 kun qanaqadir ma'noda usha beradi. Yana 20 yil, 30 yildan beri davleniyam, saxrim qiynaydi. O'sma bor, yoshi suva yimirilishi bor deganlar ham o'g'lanib boradi. Xotirjam bo'lsin. Allohning qudrati bilan albatta. Eng ko'pi nechta kasallik o'nalishi mumkin endi misol uchun? Sababini qilsa, asalari bilan. Hozirda 500 dan ortiq kasallikka qarshi kurashamiz. 500 dan. U bitta tizzasi og'rib kelsa ham bizga biz mana allergiyaga qarshi qo'yamiz birinchi. 2 donadan boshlaymiz. Allergiyaga qarshi qo'yamiz. Ehtimol allergiyasi bo'lsa 1 dona qo'yishimiz ham mumkin. Keyin 18 tagacha qo'yamiz. 18 tadan oshib qo'ymaymiz. Ibn Sino belgilab qo'ygan nerv tochkaga 18 tagacha qo'yiladi. 18. Undan oshib qo'yilmaydi 1 sutkada. Agar uzoqdan kelganlar bo'lsa, shuni 2 bo'lib qo'yamiz. 2 bo'lib qo'yiladi, xudo xolasa. Endi bu videolarimizni xudo xolasa YouTube'ga qo'yamiz.